Yana iymonning qadrini bilishlik uchun azizlar bitta misol keltiraman. Kim agar bu dunyoda iymon keltirib, dunyodan o'tib, shu dunyodan o'tar chog'ida la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan kalimasi bilan iymoni bilan Alloh taoloning huzuriga borsa-yu, lekin bu dunyoda gunohlari savoblaridan ko'p bo'lsa, gunoh tarozining gunoh pallasi og'ir kelsa, u inson ma'lum bir payt do'zaxga tushib, keyin iymoni borligi uchun yana jannatga qaytib chiqadi. Shu iymoni bor uchun yana qaytib chiqadi. İmanı bulmasa qaytib çıxmaydı. Ulamalar etediler ki, bunu misal getirip etediler ki, tilla başka bir metallar bilen karışken bir tillanı, eğer aloge teşleseyiz, kagen metallar yanadiyo, lekin tilla yanmaydı. İnsanın imanı bu tillaga altınga okşaydı. Lekin iymonini jahannam olovi kuydirmaydi-yu, ana shu iymoni sababli gunohkor bandalar ham iymon bilan ketgan bo'lsa, yana do'zoxdan jannatga qaytib chiqadi degan. Wal ba'su ba'dal mamt. O'lgandan keyin qayta tirilishlik haq. Mana inson vafot etadi, u qabriga qo'yiladi, nima qiladi? İnsan çirib yo'q bo'lib ketadi. Lekin Alloh subhanahu va taolo insonning umurtqasining eng oxirgi qismidagi ajbuz zanab degan nuqot kabi keladigan bir narsani, ya'niki umurtqaning eng oxirgi qismini Alloh taolo qoldiradi. Buni 1000 gradus olovda ham kuymas ekan, agar yirtqich hayvon yesa hazm bo'lmas ekan. Ana shundan insonlar yana qiyomat kunida qayta tirilar ekan. Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, "A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bala qodirina ala an musawwiya banana. Balki biz qodirmiz uning barmoqlarini ham tekis qilishlikka." Mana hozir azizlar, bir insonning barmoqlaridagi chiziqlari, chiziqning shakli ikkinchi bir insonning barmoq chiziqlarining shakliga to'g'ri kelmaydi. Butun dunyoda millionlab, milliardlab xalqlar yashab o'tadi, lekin birorta bir insonning barmog'idagi chiziqlarning shakli ikkinchi bir odamnikiga to'g'ri kelmaydi. Ana shuning uchun hozir ekspertizada mana shundan foydalaniladi. Barmoq chiziqlaridan foydalaniladi. Alloh shunday qudratli zot ekanki, hali u insonni tiriltirishlik yo'lida tursin, Alloh subhanahu va taolo uning dunyodagi barmoqlarini chiziqlari qanday bo'lsa, qiyomat kunida mana shu barmoq chiziqlarini o'zgartirmasdan tiriltiradi. Ana Alloh taoloning qudratiga qarang, tasanno aytasiz. Qazo va qadar. Qazo degani Allohning hukmi degani. Qadar degani o'lcham degani. Qadar degani andoza degan ma'noni ham bildiradi. Alloh taolo bandaga to'g'risida hukm qilgan. Uni hamma narsasini Alloh taolo hukm qilib qo'yibdi. Misol uchun kim qachon tug'iladi, qancha yashaydi, umri davomida qancha kasalliklarga mubtalo bo'ladi, umri davomida qancha suyuqlik iste'mol qiladi, hammasini Alloh taolo nima qilgan, taqdir qilib qo'yibdi. Qancha musibatga uchrab yomonliklar ko'radi-yu, qancha yaxshiliklarni boshidan o'tkazishligini Alloh subhanahu va taolo bitib qo'ygan. Ana shunga biz iymon keltirishimiz kerak. Yuqoridagi narsalarga hamma iymon keltirgan. Ko'pchiligimiz iymon keltirganmiz, alhamdulillah. Qazo va qadarga ham iymon keltirganmiz. Lekin qazo qadariga keltirgan iymonimizni zaifligini gohida sezib qolamiz. Misol uchun bir musibat kelganda odamlarni jazobaga tushib qolganini ko'rasiz. Boshini devorga urgan,
داد فریاد خیگن یا که بر خرسنچیلیک بگنده خرسن بو کتکن لگدن اوزنو یقاتب کبرلنو کتکن لگنی کورسز یا که بردن مصیبت باشگی کگنده اینفک انسول بو بخوگن آدملنو کورسز منشون همه قضا و قدر یخشی یمانلیک اللهتن اکنلیکی حقیده قلبده مکمل کچلی ایمان یوغلیگیدن بولد بار همه ده بار ایمان بو نرسگه لیکن کمنیکدر کچلی کمنیکدر کچسیز انا شنو چون آدملر بربرنه ملامت خلده سن شنده قمگنیده منا شو اشلر بومسده دیده و هاکازه و هاکازه شنگه اخشگه ناخوشلگلرنه کب ناخوشلگلرنه پیدا بولشلگه قضا و قدرگه رازه بومسدگده بولد مثال چون نبی تا مثال کتره من یوروپ دولتلردن بر سیاه مسلمانه ریشه دیگه بر دیارگه بارد او سیاه شو خلقلرنی کزتب یازب یوررکن دفتریگه قیسی خلقده قلقه بر خصوصیتلر یخش خصوصیتلر یمان خصوصیتلر بارلگنی یازب یوررکن برکنه بر مسلمانلر یشی دیگن دیارگه بارسن بر قشلاده کتته بر توفان بولوب سو باسب خانلرنی یعنی که اویلرنی ویران قلب حلیگه آدملر شو جایلردن کچو کتید کنمش آدملر نهایت غمگن boshlariga musibat tushgan, lekin hech kim bir-biriga dod faryod qilmagan, yig'lamagan va og'ir vazminlik bilan hammasi shu qishloqni tark etib ko'chib ketayotganimiz. Keyin haligi bu yevropalik sayyoh hayron bo'lib borib aytibdiki, bularning boshiga nihoyatda katta musibat tushgan. Vatanlaridan judo bo'lyapti. Katta katta boyliklarini yo'qotayapti. Nima uchun bu xalq jazabaga tushmaydi deb borib sekin suhbatlashib ko'rsa, ular aytgan ekanki, biz musulmon xalqmiz. Qazo va qadarga biz rozi bo'lishligimiz shart. Bu iymonimizning taqozosi. Agar biz qazo va qadarga rozi bo'lmasak, biz haqiqiy mu'min bo'la olmaymiz degan ekan.